Konstitutsiya xalqimizning istiqlol yillarida erishgan ulkan tarixiy yutug'i. Zotan aynan asosiy qonunimiz suveren davlatimizning huquqiy negizini shakllantirishda asosiy poydevor. Mustaqil davlatchiligimiz tamal toshi bo'ldi. Konstitutsiya biz uchun nafaqat muhim hayotiy qo'llanma, balki g'urur, iftixor. Kerak bo'lsa, shu zaminda istiqomat qilayotgan millati, tili, dinidan qat'i nazar, barcha uchun mustahkam bir himoya. Adliya vazirligida ham asosiy qonun qabul qilinganligining 30 yilligi keng tantana qilindi. Uning mohiyat xususida teran fikrlar bildirildi. Uning ahamiyatini ayniqsa biz huquqshunoslar juda yaxshi tushunamiz. Tarixdan ma'lumki, qonun ustuvorligi ta'minlangan davlatlar jadal rivojlangan. Chunki qonunlarga itoat qilgan joyda doim taraqqiyot bo'ladi. Qonunlar bor joyda tartib bo'ladi. Bunday jamiyatda odamlar bor kuchi, bilimi va boshqa resurslarni yaratuvchilik va taraqqiyotga sarflaydi. Davlat resurslari ham oqilona va progressiv maqsadlarga yo'naltiriladi. Islohotlar samara beradi. Shu ma'noda konstitutsiya va qonunlarni taraqqiyot kafolati deyishimiz mumkin. Inson qadri uchun xalq davlat organlariga emas, davlat organlari xalqqa xizmat qilishi kerak degan tamoyillar quruq gap emas. Balki real voqelik ekanligini ko'rsatish uchun adliya organlari o'z hissasini qo'shib kelishmoqda. Konstitutsiya asosida adolatli va xalqchil qonunchilik bazasini shakllantirish maqsadida vazirlik tomonidan xalqimiz hayotini yengillashtiradigan va taraqqiyotga xizmat qiladigan bir qancha normativ hujjatlar loyihalari ishlab chiqildi. Bu sohadagi ishlarimizni yanada samarali amalga oshirishimiz bizning muhim vazifalarimizdan bo'lib qolaveradi. Albatta, konstitutsion normalarni amaliy hayotga joriy etishda adliya organlarining munosib o'rni bor. Quvonchli sana munosabati bilan bir guruh soha fidoilariga O'zbekiston konstitutsiyasiga 30 yillik esdalik nishoni, shuningdek, vazirlikning adliya a'lochisi ko'krak nishoni hamda faxriy yorliqlari tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston konstitutsiyasi hammamiz bilamiz, ham siyosiy, ham yuridik, ham mafkuraviy hujjat hisoblanadi va o'tgan 30 yil davomida bu siyosiy nuqtai nazardan davlatimizni boshqaruvni, hokimiyatlarni ishlashini chegaralarimizni mustahkamlab keldi. Yoki yuridik nuqtai nazardan qarasak, mana shu barcha qonunlarimizni, qonunosti hujjatlarimizni o'ziga muvofiqligini ta'minlashni talab qilib keldi. Yoki mafkuraviy nuqtai nazardan qarasak, barcha xalqimizni birlashtirib bir maqsad yo'lida ildam qadam tashlashga sababchi bo'lmoqda. O'zbekiston Respublikasining Adliya vazirligi bevosita konstitutsiyani himoyachisi deb aytish mumkin. Qaysi ma'nodaki, mana e'tibor qiladigan bo'lsak, har bitta qabul qilingan O'zbekistondagi normativ hujjat albatta Adliya vazirligidan ekspertizadan o'tkaziladi. Ekspertizaning birinchi talabi shu qabul qilinayotgan loyihani, ishlab chiqilgan loyihani, demak, konstitutsiyaga muvofiq yoki muvofiq emasligi nuqtai nazaridan ko'rib chiqiladi. Shu nuqtai nazaridan o'ylaymanki, Adliya vazirligi shu konstitutsiyamizni katta himoyachi bir vazirlik sifatida doim maydonga chiqib bormoqda. Vazirligimiz bundan keyin ham shu O'zbekiston konstitutsiyasini himoya qilishda, uni yangilanayotgan konstitutsiyani xalqimiz manfaatiga xizmat qiladigan qilib yaratirishda katta hissa qo'shadi. Konstitutsiya nafaqat bugun, balki ertangi qurayotgan jamiyatimiz istiqbolini aniqlab beruvchi muhim hujjat ham. Adliya organlari shu tarixiy va strategik bosqichdagi huquqiy islohotlarni amalga oshirishda faol pozitsiyadagi harakatlarni davom ettiradi. Rag'bat va mukofot esa tizimda inson qadri ulug'lanishiga xizmat qiladi.